Assalomu alaykum hammaga. Qisqacha javob berishga harakat qilib ko'raman. O'spirinlik haqida bo'ladi. Aktual mavzu. Ota-onalarga va o'qituvchilarga qanaqa tavsiyalar bera olasiz? Tushunchaga ega bo'lish kerak. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzuyimiz ota-onalar va ustozlarni qiziqtirgan mavzu haqida, ya'ni o'spirinlik haqida bo'ladi. Assalomu alaykum sizlarga. O'spirinlik haqida qisqacha ma'lumot bera olasizmi? Xush kelibsiz. Haqiqatan mavzu o'rinli va aktual mavzu, ya'ni o'smirlik davri har doim qiziqarli mavzu bo'lib kelgan. Bu mavzu ota-onalar, vasiylar, homiylar, murabbiylar, tarbiyachilar tomonidan doimiy muhokamaga sabab bo'ladigan mavzu hisoblanadi. O'smirlik bu qanday davr? O'smirlik davri bu bolani kattalar dunyosiga qadam qo'yishdagi davr. O'z nomi bilan krizisli, o'z nomi bilan ko'pgina muhokamalarga sabab bo'ladigan o'tish davri hisoblanadi. Birinchi o'smir kim degan savolga qisqacha javob berishga harakat qilib ko'raman. O'smir kim? O'smir bu bola ham emas, shu bilan birgalikda katta yoshli inson ham emas. O'smirlik davrida aynan o'smir, aynan bu davrda fiziologik, ijtimoiy va psixologik rivoj jadallashadi. Buni hisobiga o'smir o'zida bo'layotgan o'zgarishlarga hali to'liq tayyormasligi, unda yetarli tajribani, yetarli ma'lumotni yo'qligi hisobiga unda turli xil muammolar yuzaga kelishi mumkin. Bu davrda kattalar o'smirlarni uncha tushunmaydi. Shu bilan birgalikda shuni hisobga olish kerak. O'smir ham kerak bo'lsa, o'zini tushunmaydi. O'zini tanasida nima o'zgarishlar bo'lyapti? O'zini o'y-xayolida, tafakkurida ongida nima o'zgarish bo'layotganligini hali o'smir ham o'zi to'liq bilmaydi. Ya'ni o'zini tushunmagan holatda uni kattalar ham tushunmasligi unga bir nechta muammoni yuzaga kelishiga, munosabatlarda muammolarni yuzaga kelishiga olib keladi. O'smirlik davrini fiziologiyasiga qaraydigan bo'lsak, o'smirlik bolani 10-11 yoshidan 14-15 yoshigacha davom etadigan davr hisoblanadi, lekin hozirda akseleratsiya, ya'ni jadallashish bizni hayotimizga kirib kelganligi uchun bu davr qisqarishi mumkin. Ya'ni 8-9 yoshda ham o'smirlik davriga qadam qo'yishlar kuzatilyapti hozirda. Bu davrning fiziologiyasida juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Faqat tashqi ko'rinishda emas, aynan ichki organlarning o'zaro faoliyatining rivojlanishi hisobiga o'smirda katta o'zgarishlar yuzaga keladi. Uni fiziologiyasini, ichki organlarini o'zgarishlari, ichki sekretsiya bezlarini jadallik bilan ishga tushishi, qalqonsimon bez, buyrak usti bezlari, gipofiz bezi va shu bilan birgalikda jinsiy bezlarni o'zaro ish faoliyatini jadallashuvi o'smirda bir nechta o'zgarishlarni yuzaga keltiradi. Shu bilan birgalikda o'smirni mushak qismida o'zgarishlar uni suyak qismiga to'g'ri proporsional bo'lmaganligi uchun uni xatti-harakatlarda besonaqaylik, o'zini qanaqadir eplay olmaslik, qadamlarda katta-katta qadamni qo'yishi bu o'smirni o'ziga bo'lgan bahosini ozgina tushishiga olib keladi. Ya'ni o'zidan qoniqmaslik hissini yuzaga keltiradi. Undan tashqari ovozida do'rillash, ovoz tembrida o'zgarish ham o'smirni endi yosh bola emasligini kuzatsa bo'ladi. O'smirni psixikasiga, ya'ni psixologiyasiga keladigan bo'lsak, uni ehtiyojlari imkoniyatlariga to'g'ri kelmaydi. O'smirlik bu bola ham emas, katta ham emas. Shuning bilan birgalikda o'smir sujetlarda ko'rgan kattalarning hayoti, misol uchun, ularning erkinligi, mustaqilligi, o'ziga bo'lgan ishonchi o'smirni tamoman o'ziga mahliyo qilib qo'yadi va meni ham qo'limdan shu narsa keladi deb illyuzionniy yondashish, ya'ni illyuzionniy yondashish yuzaga kelib qoladi, ya'ni sharoitga to'g'ri baho bera olmaslik kelib qoladi. Natijada men ham qila olaman, men ham shunaqa bo'lish xohlayman deydida, lekin aynan bu imkoniyatlarning tagida qanaqa mehnat yotganligini ko'pincha hisobga olmaydi va natijada uni qilgan xatti-harakatlari kattalar tomonidan to'g'ri qabul qilinmasligi natijasida kattalar meni tushunmaydi, aytganimdan foydasi yo'q degan turli xil tanqidiy fikrlash kelib chiqishi mumkin. Shu borada
ota-onalarga va o'qituvchilarga qanaqa tavsiyalar bera olasiz? Eng birinchi navbatda o'smirni endi bola emasligini kattalar, ota-ona, murabbiylar, tarbiyachilar qabul qilish kerak. Endi o'smirgacha bo'lgan davrda unga qo'llagan tarbiya usullari, metodlari va jazolash, rag'batlantirish usullari endi o'smirga unchalik ta'sir qilmaydi. Yoki bo'lmasa, aksiga ta'sir qilishi mumkin, ya'ni qarama-qarshi effekt berishi mumkin. Shuning uchun bu davrda aynan farzandi o'smir bo'lgan yoki o'quvchisi o'smir bo'lgan ota-ona va murabbiylarga tavsiya shundayki, bu davr haqida ularda to'liq ma'lumot bo'lishi kerak. Unga qanday yondashish, o'smir o'zi tushunmayotgan o'zidagi o'zgarishlarga ota-ona qanday reaksiya bildirish, qanday yondashish to'g'ri va bu davrda o'smirga qanday yordam bera olish kabi tajribaga, tushunchaga ega bo'lishi kerak. Ungacha qo'llagan usullari endi unchalik effekt bermasligini ham qabul qila olish kerak. Endi o'smir bola emas. Aksincha katta ham emas. U kattalar dunyosiga qadam qo'yayotgan bo'lajak shaxs sifatida qabul qilinishi kerak. Hurmatli ustozlar, ota-onalar yoki murabbiylar, sizlar bilan o'smirlar o'rtasida haqli ziddiyatlar yoki muammolar bo'lyaptimi? Unda bemalol savol bilan murojaat qilishingiz mumkin, chunki bizda savolingizga javob bor.